Qadrli do'stlar, bugun sotuviy telefonlarni tuzatadigan markaz ochilibdi Toshkent shahrida. Bu xonamiz asosan iPhone'ga mo'ljallangan. Ikkinchi xonamizda bo'lsa Android'larni ta'mirlashadi. Bu choshda yashitdi-ku. Ha, bu o'sha to'g'irlashga kelgan telefon. Mana mana shu bola ertaga mana shu kursni tugatsa, necha pul topadi shu bola? Bir oy, 2 oyga ko'proqga kelinglar-da, mana shu yerda o'qib olinglar va mana onlayn poddershkasi ham bor ekan. Qaytib borgan joylarda ham zo'r pul topasizlar. 10 sotuv joyiga do'kon ochibdi qoyil yurayam boragan nedir jotib. Любой joyda tuzatsa, ertaga parod qilib qo'ysa, siz ham javob berasizmi? Albatta, biz shunchidan sertifikat beramiz. Mana qanday 600 ta odam hunar. Og'ir ishdan, beton qoruvchilikdan, grije bo'ladigan ishdan qutulib, mana sotuviy telefonli soqqali biznesga o'tsa bo'ladi. Pul qolsa o'zimizdan o'zbegimga qolsin-da bu. Bo'lmaydi, poddershka bizada. Rahmat, Dilshodbek. Maladiz. Qadrli do'stlar, bugun mana telefon, sotuviy telefonlarni tuzatadigan markaz ochilibdi Toshkent shahrida, Malika bozorining qoq markazida, o'sha Karzinkaning tepasida 2-chi etajda. Shu Dilshod ukamiz ochibdilar. Bugun ularga tabriklagani keldik, shu joydagi ularning faoliyati bilan tanishib, butun dunyoda oddiy ishlarda, semon suvo ishlarida, qiyin ishlarda yurgan yurtdoshlarimizni o'sha ishlarni to'xtatib, kelib, mana shu kursda o'qib, sotuviy telefon remontini o'rganib olib, qaytib Rossiyaga boradimi, Turkiyaga boradimi, shu sohada ishlashsin. Bu sohada Rossiyada ham 1000 dollardan ko'p pul topsa bo'ladi. O'ldim deganda 1000 dollar topsa bo'ladi. Xo'p, mana kursga keldik Dilshodbek. U nima bu, nima esi? Bu yerda nima o'rgatasizlar? Bu yerda telefonlarni bizga tushuntirib bering. Telefonning mikroskemalari, qaysi mikroskema qatta zamikani beriyotgani, qatta abrif bo'lgani, shu uzilishlar bo'lganini ko'rsa bo'ladi. Har bitta modelga alohida o'zini platalari joylashgan, orqa va oldi, har bitta qavatida qattida diod turibdi, qattida mikroskema turibdi. Qaysi oyoq qaysi joyga platalar orqali yetib borishni sxemalarini ko'radi. I xatolarini, o'shani ayiblarini topishga juda ham mana quli yordam beradi. Zamonaviy stilda o'rgatotgan ekan. Bu hozir zamonaviy stilda hamma prosta men biladiganim o'zi ustalarni yoniga shogirdlikka o'tirishardi. Nima o'rgatsa shuni o'rganardi. Shunaqa. Aslida hozir dars berib o'rgatish yo'lga qo'ydingiz. Biz ham amaliy, ham nazariy bilimlar olib boramiz. Kim o'rgatadi bu yerda? Bizda malakali o'qituvchilarimiz bor. Qatta o'qib kelishgan ular yo'q. O'qituvchilarimiz shu yerda 8 yil, 10 yil tajribaga ega bo'lgan o'qituvchilarimiz. Ular mana shu pandemiya paytida onlayn ravishda o'sha Xitoy Reysha akademiyasida malaka oshirishdi birga Zoom orqali. Ular tomonidan sertifikatlar ham berildi. O'zida tajribaligi bor edi, yana ham kattaroq tajriba orttirishdi o'zligiga. Hujjat ham qilib qo'yishdi. Ha, unga ham ofitsialni o'zligi sertifikatlar ham olishdi. I ulardan biz materiallar oldik, o'quv kurslari oldik. O'sha bizga yana qo'shimcha bollarga taqdim qilish uchun yana ham ko'proq ma'lumotlar, darsliklar yana qo'shimcha ravishda oldik. Hozir любой model telefon sota olinglar. Hozir bu xonamiz asosan iPhone'ga mo'ljallangan. iPhone, faqat iPhone iOS sistemasidagi bo'lgan telefonlarni shu xonada ta'mirlashadi. Ikkinchi xonamizda bo'lsa, unda Android'larni ta'mirlashadi. Ikkita xonani alohida-alohida bo'lib, alohida jihozlarni ham alohida-alohida boshqacha jihozlaganmiz. Bu yerda eng o'sha oxirgi zamonaviy jihozlar bilan jihozlab, hamma sharoitlarni o'quvchilarimizga qilib berganmiz. Bu ustozinikimi? Bu ustozlarniki. Bu yerda kelib, mana har bitta o'sha platada mikroskemalar qaqa nima qilishadi. Hamma narsalari bor. Mana telefonning ichida nima o'zi, nimadan tashkil topgan. Bu choshda yashitdi-ku. Ha, bu o'sha to'g'irlashga kelgan telefon. Buni shu ham bu yerda amaliy bo'ladi, ham telefon to'g'irlab ko'rsatishadi, ham nazariy har bitta o'sha plata bo'yicha alohida ma'lumotlar berib o'tishadi. Yep qo'ya. Bu monitorlar ham ulangan, hammasi mana shu monitorlar orqali ham yaxshi ko'rsatar ekan, aniq. Lirovka pastga balangan. Jihozlarni hammasini o'zingiz sotib olgansiz. Jihozlarni hammasini o'zimiz Xitoydan olib kelganmiz. O'zim ham ustachilikdan boshlaganman, usta bo'lganman. Telefon ustasi bo'lganman. Telefon ustasi bo'lganman. O'sha Xitoy davlatiga borganda bir joyda ko'rib, shu narsalarni ochish bizga orzu bo'lgandi. Mana nasib qilgan ekan. Shenzhenda bozor bor-ku.
sotuvi telefon sotadigan bozor. O'shani tepa etajida mashinaqa joy bo'lardi. Guanjoda ham bor edi. Biz endi ko'proq Guanjoga chiqqanmiz, Urumchiga chiqqanmiz. O'shatlardan ko'ra bir havas qilib keluvdik. Endi biz hozir ularnikidan ham yaxshiroq qildik desak, o'ta zamonaviy. O'ta zamonaviy. Mana har birta iPhone'larni ichini cho'chilgan maket. Bu yerda maketi. Shu nimadan tashkil topgan, ichida qanaqa batareya turadi, necha qavatli, nechta kamera bo'ladi, platasi qanaqa bo'ladi, hammasi bu ana dinamika, vibratsiyasi, hamma detallarini qo'yib chiqishgan mana mashitga. Bu yerda mana SE bo'lsa, mana iPhone XS Max, bu yerda yana boshqa modellarni ham hamma maketlarini o'zimiz mashitda bolalar bilan, o'qituvchilar bilan shularning hammasini birga qilingan. Hozir bular shogirdlarmi? Bular shogirdlar, ham o'quvchilar. Ishlaydi, ishlab turadimi? Bular endi asosiy amaliyot bo'ldi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi darsimiz nazariya, texnika bezapasnost, o'shani xavfsizlik, qaysini qanaqa joyda ishlatish kerak. Keyingisi qaysi apparatura nima vazifani bajaradi. Oldin polni shu stol haqida ma'lumot, keyin uje sekin amaliyotga o'tishadi. Payanni, fen, har bittasini o'sha alohida-alohida qanaqa qilib ishlatishigacha o'rgatishadi. Nechta o'quvchingiz bor? Xo'p, 30 dedi. Bu yerdami? Hozirgi biz patok-patok bo'lganmiz. Patok deganimizda 12 kishidan oshirib o'qitmaymiz hozirgi kunda. Hozir 3 ta guruhimiz bor. Guruhlarimiz ham har xil. 0 dan o'rganadigan guruhimiz bor. I usta bo'lib turib o'zini malakasini oshiradiganlar bor. U iPhone ham, Android da ham bor. Hozir 30 ta 40 tacha o'quvchimiz hozir o'qishyapti mana shu oyda. Hammasi bo'lib, Hammasi bo'lib. Ko'proq Androidmi, ko'proq iPhone? iPhone da ko'proq, baribir. Nega unaqa? Endi baribir ko'p telefon ko'p emasmi? Yo, iPhone telefon ko'p. Lekin u sinsa tashlab yuborishadi-da. Endi baribir talab qimmatligiga tuzattirish kerak aslida. Tuzattirish ham qimmatda, ko'proq foyda ham qilishadi o'shaning uchun. Sizda nimasi ko'proq? Ha, marjasi ko'proq-da. Xo'p, mana mashi bola ertaga mashi kurs tugatsa, necha pul topadi shu bola? Toshkentda. Bola xudo xolisa, agar addelni bo'lib ishlasa, eng kami 500 dollardan 1000 dollargacha xudo xolisa pul topadi. O'ziga bog'liq. U yog'i u qanaqa darajada olib borishi, odamlarga qanaqa qilib tuzatib berishiga o'shanga bog'liq. Kuydirib qo'ymadimmi uka? Ha, bu mana biz. Xo'p, endi qarayman mana, tushundim. Viloyatdan ham odamlar kelyaptimi? Kelyapti, viloyatdan ham ko'p odamlar kelyapti. Endi birinchi patokimizni bitirib ketib bo'lishdi. Yaqinda topshirdik. Endi bular hozir o'rtacha o'qiyotgan viloyatlardan ham anaqalarimiz bor. Onfix o'quv kursimiz 1 yilda eng ko'pi bilan nechta odamni o'qitish kuchiga ega? Mana shu savolimga birinchi bo'lib izohlarda javob yozgan kuzatuvchiga Dilshod bey eng qimmatli sovg'ani taqdim qiladi. Onfix akademiyasi ekan, butun dunyodagi hamma kuzatuvchilarimizga, hamma o'zbek millatiga mana mashi joyi borligini aytamiz. Bizi buni reklama maqsadida kelganimiz yo'q. Haqiqatda O'zbekistonda shu ish rivojlansin, shu ish kuchaysin, shetga ko'proq odamlar kelib o'rgansin. Hozir 2 ta xona ekan, 20 ta xonada shular o'qitib berishsin. Amerikaga ham Onfix'chilar borsin de, shu yerda sotuviy telefon tuzatib 5-6 ming dollar pul topib yurishsin. Kerak bo'lsa dars berishsin ularga. Kerak bo'lsa dars berishsin. Inshaalloh. Shunaqa kuchli telefon mutaxassislarini yetishtirish markazi ochilganligidan biz eshitganimizga 1-2 haftacha bo'lib qoluvdi. Juda xursand bo'ldik va shu joy haqida bir video olishga qaror berdik. Rahmat kelganingizga. Onfix telefon akademiyasi. Mana bu bolalar hammasi bu yerda o'zi shu sohada o'qiganlar bormi? Ko'pchiligini o'sha maktabdan, endi yoshroq bolalar ko'rayotganingiz, bu ham o'sha maktabdan naqasi o'quvchisi. Xo'p, nechta darsdan iborat bu kursingiz? Hop, bir oyda bizning bir oylik kursimiz bor. Bir oy iPhone uchun mo'ljallangan, yana bir oylik kursimiz bor, u Android uchun mo'ljallangan. 2 oy. Agar 0 dan kelib o'qisa, bir oy 0 gacha, 0 dan basic o'rvinda standartda o'qiydi, keyin uje profi iPhone, profi Android bor. Basic necha oy, profi necha? Hammasi bir oy, bir oydan. O'qishni yerganingizda agar hech qanaqa bilimi, ma'lumoti bo'lmasa bu sohada 3 oy davomida professional iPhone, Samsung telefon tuzatish ustasi bo'lib yetib chiqadi bemalol. Mana misol uchun hozir Rossiyada birorta o'zbegimni mart o'g'loni, o'sha stroykada ishlab yurgan yigit, daqqa kesi necha oyda usta qilib yetishtirib beradi? 3 oyda yetishtirib beramiz usta qilib. 3 oy. 3 oyda. 3 oyda yetishtirib beramiz. Soat 4 oy. Bir oy, agar biz undan tashqari yana qo'shimcha poddershkamiz bor. Bitqizib ketishgandan keyin ham 3 oy, 4 oy biz tex poddershka deymiz, qo'llab-quvvatlaymiz onlayn. Qanaqa muammolar bo'lsa yoki tushunmagan joyligi bo'lsa, biz ularga yordam beramiz. Telegram
Facebook tutgan paytida nimandir tushunmay qolsa, biz sira aloqaga chiqamiz. O'rgatib biz har bitta patokka guruhga qilganmiz, hech qachon ajralib ketishmaydi, hech kim chiqib ketmaydi. Bir-birligi bilan fikrlar almashishadi, daniyalar almashishadi. Qatta kimdir qiynayotgan muammo bo'lsa, o'sha guruhga yozishsa, o'sha guruhning o'zidan undan yaxshiroq ma'lumotga ega bo'lganlarni ham yordam berib yubora oladi. U ham kuchi yetmasa, o'qituvchining o'zi bemalol ma'lumot berib, hammani yechimlarini qilib berishadi. Juda zo'r g'oya qilibsizlar. Mani havasim keldi. Vapshe bo'plabsizlar. Bu narsa, ya'ni orzuingiz edi, shuni amalga oshirdingiz. Men tabriklayman sizni. Rahmat. Xudo xolasa endi mana Rossiyadan, Turkiyada yurgan hamma o'zbeklar ham kelib masjidda baribir vataniyligi bir kelasizlar-ku ota-onalar ko'rishga. Shu kelgan mahallingizda bir oy, ikki oyga ko'proqga kelinglar-da, masjidda o'qib olinglar va mana onlayn poddeshkasi ham bor ekan. Qaytib borgan joylarda ham zo'r pul topasizlar. Hattoki Koreya, Yaponiyada ham qaytib borsanglar ham shu gul ekish yoki bir stroykalarda, zavodlarda ishchi bo'lib ishlamanglar-da, o'zingizlar o'sha sotuvchi telefon tuzatuvchi bo'lsanglar, bari yaxshiroq pul topasizlar. Issiq joyda ishlaysizlar. Hunar. Grije bo'lib qolmaysizlar eng kerakli. To'g'ri. To'g'risida stroykada baribir odamga kasb kasalligi bo'ladi, og'ir ko'taradi, grije bo'lib qoladi. Qanchadan qancha bolalar kasal bo'lib qaytib kelyapti. Shular kasal bo'lib qolmasin, mana ham ukalarimga o'xshab maza qilib o'tirib, telefon o'tirib pul topsin. Issiq joyda pul topsin. Yana bitta anaqasi bo'ldi. Dubaydan bizani hamkasblarga kelishdi, peregavorga kelishdi. Endi ochgan paytimiz edi. Kelib ko'rib, o'rganib ketib, bizdan o'g'irlab, rasmga videoga olib, u yerda ham qilishdi de. Rasmorsan bo'ldi. Sizga o'xshagan narsa ochishdi. O'zi yo'q edi. O'zi yo'q edi. Kurs ochishdi. Kurs ochdi, xuddi shunaqa. O'zbeklami? O'zbek emas, Hindistonlik, Pokistonliklar. Pokistonliklar, Pokistonliklar. A Dubayda ham shuncha o'zbek bor, bittasi ochib yormadi-da o'zingiz. Dubayda ham ishlaydiganlar bor, bizdan ketib, usta bo'lib ishlaydiganlar bor bizda. Kursi yo'q. Yo'q, kursi yo'q edi, endi qilishdi. Biz xursand bo'ldik, undan xafa bo'lmadik, chunki bizda ham faqat biz o'g'illarmiz, ular ham bizdan nimadir o'g'illashar ekan. Ya'ni Dubayli, Pokistonli mashi odamlar shu phone fix kursiga o'xshagan kursi Dubayda ochishdi. Mana o'zbeklar ham o'rnak bo'yotgan ekan. Bizdan ham ko'chirishyapti o'sha, ko'rdinglar? Ertaga mana shu bola bitirsa, unga xuddi shunaqa asbob-uskuna kerak bo'ladim. Ha, xuddi shunaqa. Uni sotib olish kerak bu, to'g'rimi? Necha pul ketadi mana shu bitta stolga? Bitta stolga $400, $500 atrofida ketadi. Buni ham har xil darajadagisi bor. Buni ham, buni ham o'zini arzoni qimmati bor. O'rtacha oladigan bo'lsa, shu $500 atrofida bitta stolga hamma uskunani olsa bo'ladi. Yana bundan ham takomillashtiraman, bundan ham professional qilaman desa, yana qo'shimcha katta-katta abrudoniyalari bor. Shu eng do'da profisiga necha pul ketadi? $4000-$5000gacha pul ketadi. Demak, 500dan 5000gacha pul sarflash. 500dan 5000gacha sarflash. 500 bilan boshla olaydimi? Bemalol boshlab ishni yo'lga qo'yib yuborsa bo'ladi. Ustachilikni bemalol boshlab yuborsa bo'ladi. Bu bizda o'qib ketgan kursdagilarga mana shu narsa jihozlarni olamiz deysa, biz o'zimiz sotuvga qo'yganmiz bularni. O'qib ketgan bolalarga biz 15% skidkasi ham bor. Ha, kursda o'qigan bolalarga 15% skidkaga beramiz. Sertifikat beramiz. Qo'shimcha plus bizda o'qiganligi uchun ham biz 15% bu narsalarni arzonlashtirib beramiz ularga. Zo'r. O'sha platta nima, o'sha nima batareya shunaqa, ichi undan tashqari payka qilishlarini, displeylar almashtirishlarini bemalol o'rganishadi. Endi u 2 oylik kursimizni u professionalda ichkarisiga yuragigacha boradigan joylarida o'sha. Vapshe zo'r. O'shaning uchun u narxi sal qimmatroq. Bu mana o'quvchilarga beradigan sertifikatimiz mana. Mana bu o'quvchilarga beriladigan sertifikat ekan. PhoneFix Academy. PhoneFix Academy Certificate. Professionallik biz bilan boshlanadi. Mana ushbu sertifikat Android Pro kursini bitirgan uchun berildi. Xo'p, bu sertifikatingiz bilan любой joyda tuzatsa, ertaga parod qilib qo'ysa, siz ham javob berasizmi? Albatta, biz shunchidan sertifikat beramiz. Bu sertifikatni hamma ham olib olmaydi. Biz kurs yakunlangandan keyin, o'sha 3 oylik kurs yakunlangandan keyin biz test o'tkazamiz. 10 ta vazifa beramiz, 10 ta tuzatish kerak bo'lgan telefon beramiz. Agar hammasini kamida 9 tasini tuzata olsa, biz sertifikat topshiramiz. 8 ta tuzatsa ham bermaysiz. Yo'q. Zo'r ekan. O'shandagina beramiz, chunki biz o'sha talabga javob beradigan darajada bo'lishadi o'shanda. Javob bera olmasa nima bo'ladi? Javob bera olmasa biz qaytadan unga yana qo'shimcha ma'lumotlar beramiz, yana qo'shimcha shu darsliklar beramiz.
Yani koşumcu vazifeler verip, yani ulanı profesyonel derecede apçıkışı hareket kılamdı. Yani hemen arsa adam balanı uzge bağlı. Eğer kızıkış bosa, eğer hareket kıla olsa, bizden uçtuşlarımız ulayı göçüne kadar derecede yetkizişki hareket kılışadı. Hemen malumat, hemen sekretlerini verişadı. Hogan narsalı uzunu ne kısıdı? Op geçişi, hana op geçişi bağlı değil mi? Neşte bana şu 30 okuyucuda bitti patok tüketkeni, neşte sertifikat avattı? Bitti de. 80% 70% avattı. Kogan hem kim yordam verir? Kim yordam veririz. Homiket otkenler var mı? Homiket otkenler hem var. Onu mu otanası mecburla okey gen? Yok, öyle de şuna kadar avattı ki, ben bu iş doğru kemiz eken. Özgü yok mu yaptı de? Kanaka gek, o kıyırra gendi, tez taslim bu avattı de hoca. Sabırlı ol yaptı de. Bu hunar ki, ahire geçen yetişik gerek değil mi? Bu hunarı uşadı mı, ahire geçen kalamasın hem hareket kuruş gerek. Şuna kadar. Lekin bitta joyi bor, masalan, ko'p gapiradigan, vaysaqi, chakkaga g'in odamlarni menimcha o'qitmagan yeri yaxshi. Yo'q, bu ishda sabr. Ular bunaqa joyda sabr chidamaydi. Biz bu hozir mana remont sotibdi-yu. Biz hozir sizga agar yana 5 minut vaqtingiz olamiz, prezentatsiyamiz bor. Biz remont sotibdan tashqari konditsioner, kir mashina, televizor, мелкий битовой, крупный битовой, kamera, hamma texnikaga tegishli bo'lgan narsalarni tuzatadigan kurslar tashkil qilmoqchimiz endi. Qatta. Bizga yangi apparat olish kerak edi. Olamiz, o'sha hammasi jarayonlar ketyapti. Hozir prezentatsiyasini ko'rsataman sizga. Xudo xolisi sizga ham yoqadi. Ana qo'lla poddershka qilib tursiz, bu yog'ini biz boplaymiz. Qo'lli poddershka bizda. Rahmat. Dilshodbek, maladiz. Rahmat. Bola yaxshi ishlaysizlar. Bu mana Android xonamiz. Bu ham shunaqa jihozlangan, bu bir xil jihozlangan ekan. Sal boshqacharoq. Bunisi boshqacha. U sifrovoy bo'lsa, bunga analogi. O'sha o'zini joylari bor-da, Androidga ana sifrovoy bo'lsa, bunga analogi. Ozgina farqi bor. Mana uskunalarida ham, ozgina ulanishlarida ham ozgina farqlari bor. Bu xonani o'sha Androidga mo'ljallaganmiz. Spitsialni o'sha anaqa qilib. Har bittasini o'rganib chiqib 20 bitdi. Bu ham 20 bit, u ham 20 bitdi. Yo'q, yo'da 30 ta. Bu ham 20 ta. Bu ham 20 ta. U xonani 2 ga bo'linadi, 10 ta 10 tadan bo'ladi. Hali bo'lmadik-da. Demak, sizlar bir vaqtda 50 ta odam o'qitasiz. Bemalol bir vaqtda o'zi. Kunduzi, peshinda, kechqurun 3 mahal o'qitsangiz, 150 ta odam o'qitib bera olasiz. Demak, oyiga 150 ta o'quvchini yetishtirib chiqara olasiz. 3 oyda professional 150 ta. Uh, maladiz. 3 oyda 150 ta professional sotuvchi sotuvchi yetishtira olasiz. Shunaqa. 1 yilda 600 ta bo'ldimi? Mana qanday 600 ta odam hunar. Og'ir ishdan, beton qoruvchilikdan, grije bo'ladigan ishdan qutulib, mana sotuvchi telefonli, soqqali biznesga o'tsa bo'ladi. Zo'r. Tabriklaymiz. Juda ham chiroyli, zo'r joy bo'ldi. Rahmat. Hurmatli videoni kuzatuvchilar, hozir PhoneFix kompaniyasi o'zining eng qimmatli sovg'asini sizlarga hadiya qiladi. Bu sovg'ani egasi mana shu videoni ichida men aytib o'tib ketdik. Shu PhoneFix kompaniyasini savdo bo'limi, ya'ni o'sha magazini eni necha metr, bo'yi necha metr, balandligi necha metr. Men aytdim sizlarga uni obshiy yuzasini aytganman. Endi eni, bo'yi va balandligi necha metrligini kim birinchi bo'lib izohlarda to'g'ri yozsa shu odamga 3 oylik kursi tekin qilib beramiz. Qilib berasiz Dilshodbek? Ana, Dilshodbekdan va'dani eshitdinglar. Xo'p, bu bizada ikkinchi yo'nalishi. Ikkinchi yo'nalishimiz telefon aksessuarlari. Yo'qdan import qilasiz. Yo'qdan import qilamiz, ha. Xudo xolisa, yaqin. Bitta savol sizga. Bu stellajlarni chetga sattirganmiz yoki bu ham importmi? Buni o'zimizda O'zbekistonda sattirdik. O'zimiz chizmalarini, g'oyalarini o'zimiz qildik. O'zimizda, o'zimiz O'zbekistonda shu sexlarga zakaz qilib, o'zimizdan yasatdik. Maladis, Dilshodbek, mana men mana shunaqa milliy mahsulotni oladigan tadbirkorlarni qattiq yaxshi ko'raman. Bu pul qolsa o'zimizdan o'zbegimga qolsin-da, bu chet eldan olib kelganingiz bilan nima bu baribir turadi, ko'rinmaydigan narsa. Chet eldagi ancha sifatli bo'ldi. Chet eldan bitta zakaz qildik. Chet eldan sifatli bo'ldi, sifatli bo'ldi. Chet eldan bitta ekzemplyar zakaz qildik, turibdi u ham shu yerda. Solishtirdi, yo'q, ishlatmayapmiz, olib chiqib qo'ydik uni. Yaramaydi-da, 2 marta u yoqqa bu yoqqa sursangiz sinib ketadi. Sinib ketadi. A bu o'zimizniki, baqvat o'zimizni sexda chiqdi, o'zimiz bo'yatib, shu yerda kraska qildirib, mebelchilarimiz baraka topsin, zo'r qilib, mana biz xohlaganimizdan ham chiroyli qilib yasab. Aziz do'stlarim, sizlarga ham tavsiya qilaman. Men o'zim ham shunga ko'p amal qilaman. Iloji boricha milliy mahsulot sotib olinglar. Mebel yasatasizmi, stellaj yasatasizmi, karokka zakaz qilasizmi, naklekami chet eldan olib kelmanglar. Har doim shetdan sotib olishga harakat qilinglar.
dollarımız çetelge ketmesin, şettik kora közlüge kalsın. Uzumuzdan uzbegin milletige kalsın. Pulumuz, valyutamız çetke çıkıp etmesin. Her bittemiz şu valyutanı asrasek, şunda bu valyuta maksimal derecede şette kaladı, şette iş oranı yaratıladı, kup odam iş bilen tamamlanı. Şimdi yine bitti neyse şu kuzumge taşlandı. Her kıl demeliyim, mali Beats'le, mamı GBL'le şimdi brand böyle, mera bu. Mamalı şu, ben tanımıydıken brand'le iken. Xitoy brand'le. Bunlar hala Xitoy brand'le, bunu Uzbekistan'da hala maşgur mas, doğru mu? Yok, maşgurlar yan var, maşgur maslar yan var. Maslar yan var. Şimdi maşgurların oranı bana karayın, kakusiyganı oranı. Yok ki bana mamı ne bu yan otu? KST Design. Mana mashinalarning o'rniga o'zingizni brendingiz olib chiqsangiz bo'lmaydimi? Inshaalloh, shuni harakat etamiz. Bu ne to'liq olib chiqish bizga kelajakda bularni ishlab chiqarishni o'zimizda yo'lga qo'ymoqchimiz. Mana men shu Dilshodbekni shu yaxshi ideyasi bo'lganligi uchun ham yaxshi ko'rib qoldim. Maladets shu ukam. Bundan buyoniga Dilshodbek iloji boricha mana hada o'ylari bor-ku. Eng ko'p ketadiganini tanlab olingdi. O'zingizni brendingizni qo'yib chiqarib soting. Inshaalloh. Kerak bo'lsa azgina shuni rasmlarini shunga o'xshatib qilib qo'ysangiz ham mayli. O'zingizni nomingizni qo'yib soting. Mana shu mahalliy ishlab chiqarish bo'lsin. Keyin buni mana simlarini payka qiladigan, mana plastmassalarini chiqarish bo'yicha maslahat kerak bo'lsa, любой payt menga murojaat qilsangiz, hammasi bo'yicha men sizga detalli informatsiyalarni beraman. Mana shu naushniklar eng ko'p ketadi, tez uziladi-da, men o'zim ham har 2-3 oyda yangisini sotib olaman. Keyin mana zaryadka nimalari, zaryadkasi, simlari, USB-lari ko'p sinadi, ko'p buzilib qoladi. Shularni ham mashinada ishlab chiqarish yo'lga qo'yish kerak. Benim şu olmasa hem kere o biznes. Ha, şunaka. Hazır. Sıma bize de var. Şu, doğru mu? İşlep çıkarış imkaniyeti var. Üçü digi, kiti üçü digi USB'si bilen bir adı gen, iPhone'a kira digen. Mikras kıyma joyu var. Üçünü op keseyiz, bul. Uyem ne mi? Bir karokka op keseyiz, içi de 100 minti böyle. Şunaka, şunaka. Bir yıl yetedi sizi. Beyim ola. Sımını bitti, buhtı da olsayız, iki buhtı. Şu andan çıkarasız, sotup, Mehmet'te triçiliği böyle de. Uzumuzdan neşte USB iş bilen tamamlanı. Şu oraya yaratılır. Cüde bu megende, çıkar olmasayız hem. O'zingizni brendingizni qo'ying. O'zingizni nomingiz bilan chiqib olib kelib soting. Qancha reklama kerak bo'lsa qiling, mana o'zimizni blogerlar reklama qilib bersin. Biz mana tekinga reklama qilib beraylik. Shu millatimizni milliy mahsulotimiz uchib ketsin. Yana o'ylamanglar, men kakusiygani reklama qotganim yo'q. Buni qanaqaligini men bilmayman. Yaxshimi yo'qmi, lekin ertaga shu Dilshodbek ukam o'zini brendini chiqarsa, birinchi ishlatuvchi o'zim bo'laman. Daha xolis. Sifatli mahsulot chiqaramiz. Mana tavsiyam o'zingizni brendingizni qiling. Bundan buyoniga mashinalarni ham u yoqdan olib keling-da, karokkada. Karokkasini, naklekasini ham shu yerda chiqarib, salafanlarini ham shu yerda sotib olib, o'zingiz upakovka qilib, o'zingiz brendingiz nomidan soting. Sizniki bo'lsin. Bekorga chet elliklarning brendini reklama qilib, pul sarflayapsiz bunga. Ertaga u sizga emas, boshqa klient kelib qolsa, unga ham beraveradi. To'g'ri. To'g'rimi? Siz shuncha reklama qilib mashhur qilasiz. Keladi hatto boshqa ketishdi odam ham o'tdan mazax ketadi. Mehnatni siz qilasiz, rohatni boshqalar birga ko'radi. Shuning uchun o'zingizni brendingizni qiling. Patent qilmoqchi bo'lsangiz ham intellektual mulk agentligiga murojaat qilsangiz, ular sizga buni patentovat qilib berishadi. Biz hozirgi kunda faqat importyor bo'lib qolganmiz. Aksessuar sohada shunaqa bo'lib qolingan. Bu sohani biz rivojlantirib, buni ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchimiz. Bitta mahsulotimiz 100 taga yaqin, 100 xilga yaqin mahsulotlarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchimiz. Bundan maqsad ham o'zimiz ichki bozor, ham yon qo'shni atrofimizdagilarga ham, ularga ham eksport qilish maqsadimiz bor narsalarni ishlab chiqarib. Maladis. Alloh sizlarni qo'llab-quvvatlasin, shilaga rivoj bersin. O'zi juda bir katta joy qilsinlar. Assortimentni ham taxlab tashabsizlar. Shu eng hada o'yladan boshlab ishlab chiqarsangiz, kuyib qolmaysiz. Ko'p ketadigan molga marstanoviga pul chiqasiz-ku, shu stanoviga pulini chiqarish kerak. Siz bilan endi maslahatlashib, shu ishlarni Xudo xolisi yo'lga qo'yamiz-da. Va bitta narsada cho'chiyman. Shu nima deysiz? Shu mana bir chexol modeli mana iPhone'niki o'zgargandi. Ertaga buni ishlab chiqarish yo'lga qo'ysangiz, ketmay qolmaydimi? Keyin nechta bir yilda qaytadimi razmeri? Yo'q, ya razmer qaytmaydi, takrorlanmaydi. Takrorlanmaydi. Bitta qolib olasiz, bitta ishlatasiz, bo'ldi, boshqa narsaga yaramaydi. Demak, bu yerda qolib tsex ham ochish kerak-da. Qolib eng muammo narsa hamma har doimgidek shu qolibga taqaladi. Qancha qolib ko'p bo'lsa, model ko'p degani. Yana bitta bu tarafi qiyinligi shundaki, yildan yilga model chiqqan sari u har bittasiga qolib yasattirishingiz kerak. Hammasi pul degani. To'ppa-to'g'ri. Endi bu yerda yana bitta ikkita anaqalari bor.
u qoliblarni yasattirganingizdan keyin qaysidir oqlaydi, qaysidir oqlamaydi uni. Shu taraflari ham bor-da. Buni aytganingizda yaxshilab o'rganib chiqib, eng xada o'ylarini mana O'zbekistonda eng xada o'y qaysi telefon ketayotgan bo'lsa, o'shani yoki mana yangi model chiqadi-yu, hali modelni prezentatsiyasini e'lon qiladi Microsoft. Nechidir oydan keyin chiqaraman deb. Uji qolib yasatishni boshlaysiz. 14 chiqdi qoliblari ham, jihozlari ham chiqib oldi. Telefon o'zi yo'q. Tez yo'lga qo'yib yuborish kerak. Xudo xohlasa shularni harakatdamiz. Har bittasiga alohida o'rganib chiqib, ketma-ketlikda yo'lga qo'yamiz xudo xohlasa. Men o'zi o'ylaymanki, O'zbekistonda shu qolib sanoatini barpo qilish kerak. Qolib sanoati barpo qilinsa, любой narsa, yangi narsa chiqdimi, сразу betta paddelga qilib sotish yo'lga qo'ysa bo'ladi. Davlat rivojlanib ketadi. Hamma ishlab chiqarish yo'lga qo'ya olaydi. Chunki qolib Xitoyga zakaz bersangiz, 3 oy kutasiz, yo'lga yana 3 oy, 6 oy. 6 oydan keyin o'zi 1 yilda modasi tugaydigan bo'lsa, 6 oyingiz qoldi deb sotishga. To'g'rimi? To'g'ri. Shu yerda bo'lsa, qolibni zakaz qilasiz, 2 oydan keyin qolibingiz chiqib turibdi. 10 oy bangladesh sotib pulini chiqarib olasiz. Ishingizga rivoj bersa, juda ham xursand bo'ldim. Yo'da qimmat brendlar bular. Endi o'sha Xitoy mashhur, O'zbekistonda ham mashhur. Baske, Remax, Hoko, Ave, en yaxshi, en sifatli mahsulotlar mana mana shu bizning adgelimizda, mana shu qo'yganmiz, joylaganmiz, mana shu adgelimizda. Вообще zo'rlarni o'qdi sizlarga. Imkoniyatlar. Bular zaštitni stiklolar. Bular hamma stilajlarini o'zim chizib, chiroyli qilib, boshqalardan ajralib turaylik. Xitoyligidan ham zo'r bo'lsin deb. Sizga mehr beribsiz. 9 oy mehr berdik. Hozir bu eski ahvolni ko'rsatamiz. Bu yerda eng brendviylaringiz chetda. Bu eng o'sha brend mahsulotlarimiz mana shu yerda. Eng arzoni ham bor. Bor. Eng qimmati ham bor. Polniy assortiment. Nechi kvadrat bu joyingiz? 1000 kvadrat, 900 kvadrat. 1000 kvadrat. 10 sotuv joyiga do'kon ochibdi, qoyil. Yura ham boraganda, Dirjotbek. Bu arendasini chiqarishdan qo'rqmay ochdingiz-a? Shunaqa. Ularga tavakkal, endi biznesda. To'g'ri. Phonefix o'quv markazida nechta yo'nalish bor? Mana shu savolimga eng to'g'ri javob bergan va birinchi bo'lib to'g'ri javob yozgan izoh egasiga 3-chi qimmatli sovg'amizni beramiz. Bitta sovg'a Anvar Abduqayumdan, bitta sovg'a Phonefix kompaniyasidan. Har bir yilaga. Alloh barakasini. Hech kim bilmaydi qanaqa bo'ladi. Shuncha bir bolalanish bilan ta'minlab qo'yibsiz. Boshqa joyi o'zida 30 ta xodimimiz bor, 30 ta xodim ish bilan ta'minladik hozirgi kunda. Alloh baraka bersin. Obshiy hisobda 60 dan oshiq xodimimiz bor. Undan tashqari 600 ta bolani yetishtirib chiqarish rejalashtirilgan yiliga. Xudo xolisa ular yana yaxshi bolalar bo'lsa, yana biz boy echkisidan chiqdi. Bizda yaxshi bitirgan bolalarni, talantli bolalarni biz o'zimizda olib qolib, o'zimiz ish bilan ham ta'minlash iloji bor. Ta'minlab beramiz. Nechta bolani masalan olamiz? Biz olaveramiz. Farqi yo'q. Qobiliyati bo'lsa bo'ldi. Qobiliyati bo'lsa, yuragida o'ti bo'lsa, ko'zi yonadigan bolalar bo'lsa, biz olib, o'zimiz bilan hamkorlik qilib, shu to'lagan pullarni 10 barobar, 20 barobar chiqarib berishiga ham bemalol. Eshitinglar, bu kursga kelib, ishlatgan pulingizni masjidda kelib o'rganib olib, zo'r bilib olsangiz, 10 barobar, 20 barobar chiqarib beraman deyotdilar. Shetda qobiliyati bo'lsa lekin, qobiliyati bor insonlar kelib shetda sotuvchi telefon tutatishni o'rgansa, keyin bular bilan hamkorlikda ertaga tochka ochib berishadi yoki tochka ochsangiz, kerakli shu asbob-uskunalar bilan ta'minlab beramiz. Kelgan jihozlar ham ishlatiladigan aksessuar narsalari bilan ta'minlab berishadi. Sizlar ularni ishlatib, sekin-sekin oyoqqa turib olasizlar. Polniy poddershka bulardan bo'ladi. Phonefix kompaniyasini butun millatimiz bilan qo'llab-quvvatlaymiz, ularga rahmat aytamiz. Kim shu kursni o'qimoqchi bo'lsa, tashrif buyuringlar. Quyidagi silkaga bossanglar, kontaktinglarni qoldiringlar, biz kontaktinglarni Phonefix kompaniyasiga yetkazamiz. Dilshodbek, bo'ladimi? Shuncha sovg'a menimcha yetar endi. Hamma yo sovg'a qo'yardingiz, men o'zi 3 ta sovg'a berardim. Siz ham 3 ta berdingiz, menimcha yetar endi. Bular qo'ymayapti hozir bu sovg'a beraman. Hammaga sovg'a berishim kerak deyaptilar. Obunachilaringizga yana qo'shimcha sovg'alar beramiz. Nima qilganiga sovg'a berasiz? 3 ta eng zo'r yana savol yozgan muxlislarimizga yana sovg'alarimiz bor. Demak, yana 3 ta, hozir 3 ta savolga 3 ta javob berdinglar. Ular sovg'asini olib oldi. Yana 3 ta endi savol yozganlarga uyali telefonlarni remonti bo'yicha, mana shu videoda ko'rgan kursinglar bo'yicha izohlarda yozilgan eng zo'r 3 ta savolga men ham bular ham bittadan sovg'a podarka qilamiz. Mayli, shedri bo'lib ketdik bu safar. Ikkitadan sovg'a. Mana shu 6 ta insonga ikkitadan sovg'a beramiz. 12 ta sovg'a. Yo'q, 11 ta ekan. Chunki bittasi kursi edi.
11 ta sovg'a beramiz. Birinchi o'ringa kurs sovg'a qilamiz. Qolgan 5 ta o'ringa mana shu sovg'alarni 2-ta-2-tadan beramiz. Sovg'alarni mana shu videomiz chiqqan kunidan boshlab 10 kun ichida shu yozilgan savollar ichidan tanlab olamiz va men shaxsan o'zim ishtirokimda PhoneFix akademiyasining rahbari bilan birgalikda sizlarga topshiramiz. Allohim shu joyi ochibdi-da shu ukamiz barakasini bergin. Yaxshi niyatlarini, qo'rqgan ihsonlarini dargohingda qabul qilgin. O'zing shu mo'ljallagan ishlarini butun viloyatlarda va kelgusida MDHdagi har bitta katta shaharda ochishlarini nasib etgin. Butun dunyodagi o'zbeklarni ish bilan ta'minlashdagi bu kishining hissalarini qo'shtirtirgin. Har yili 600 tadan emas, 6000 tadan odamni o'qitib, chet elda zo'r ish bilan ta'minlanib, o'sha yerda 1000 dollardan ko'p pul topadigan qilishlarga bu kişinin yani vasile edin. Allah'ın böyle çakalarını yani uzları orzu edin de. Otorasını razı kıladigen, sağlık sağlıkha insanları bu uzlardan hem uluğ milletine fayda istedigen, hayırlı insanları bir şey bu kişiye nasip etkin. İmanımızı ziyade edin, uzun kulak katlayın. Allah'ın salli ala seyyidine. Allah'a ekber.